Asaka eski bozoridamiz. Mana ketmonlar 15 mingdan. Nihoyatda serob. Запчасть lar ham bor, yuz ketdiki mana. Narsa nihoyatda ko'p. Mana Chug'dira velosipedlarga arzon 150 ming, 200 ming, 100 ming berib yuborilyapti. Instrumentlar mana. Asaka eski bozoridamiz. Asakani eski bozorida yangi narsalar ham ko'p, mana eski narsalar. Instrumentlar, benzopila. Hamma narsa bor. Canon kamera zo'ridan. Kameralar modadan qoldi shekilli. O'zimiz скорый da ishlaymiz. Hamma narsa bor. Mana сварочный apparat ekan. Apparat nechi pul? 600 ming. 300 amper ekan. 600 ming kami bor ekan. Qaychilarchi? Qaychilar? 60 mingdan rossiyskiy qaychilar. Asaka eski bozoridamiz. Yana eski nimalar, teklalar, instrumentlar mana. Ishqibozdagi mana velosipedingiz nechi pul velosipedingiz? 250 ming kami bor. Bo'ladiganichi? 200 ming yana ham kami bor. Zo'r. Syomka qilyapmiz. Olamiz xudo xohlasa. Qozonlar xilma-xil. Rossiyskiy anaginaqa. Biz yoshligimizda shunga solib cho'miltirardim, ertaga narsa tiqib qo'yib. Vannacha nechi pul? Sotuv nechi pul sotuv? Menda ham hali Danak, hamma yo'q. Rakan tovuqqa tuxumni olib qo'ygan ochgani ham zo'rda. Yoshligimizda cho'miltirardi shunaqada. Domlakida. Ha, zo'r narsa. Asaka temir bozori. Eski bozor mana. Ha. Mana bu yerda yana chiqib qolibdi o'rta kichkinalari. Zapchastga qiziquvchilarga o'ta arzon 100 mingga berib yuboriladi. Yaxshi qatim. Voh, voh, voh. Diskani kattasi nechi pul narigisi? Nechi pulga sotildi mana? 400 ga mana kattagina ekan, sotilibdi. 400 mingga sotilibdi. Mana bular sotilar ekan. Ular jiddiy ishi bor ekanda, svarchilar ishi. Asaka eski bozori bemalol kelaverasizlar, kimga nima kerak bo'lsa. Yo'q narsani o'zi yo'q. Yo'q narsani o'zi yo'q. Yo'q narsani o'zi yo'q ekan mana Asaka vokzalni ichidagi bozor. Zapchast рабочий benzopilalar ham bor ekan. Mana zakon ishlaydi shekilli. Yangi. Nechi pul bu? Manichi? Voy, 20 mingga to'g'ri keladi. 20 mingga. O'zi valni o'zi 45 ming bo'lsa, yangi qo'ygan. Ha, endi. Urib sindirib yubordim, xotinim bilan urushib. Nimaga xotinga achchiq qilasiz u? Bu temirga achchiq qilasiz, xotin bilan urushsa. Biraz Buyog'i Tulxon bozori. bo'pti. Baraka. Ko'taraymi? Sentrovkasi yaxshi ekan. 32 talik ekanda sepa. Yangisi nechi pul arrezi? O telefon ko'rsa bo'ladi aka. 500 ming, 400 ming. 500 ming, 400 ming ekan. Hozir naparniy ketib qoldik. Hamma yo'q bor mana. Bo'lsa.